Mamlakatimizda yoshlarga keng imkoniyatlar yaratish, ularni davlat boshqaruvi jarayonlariga jalb etish hamda huquqiy ongini yuksaltirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Shu maqsadda Sirdaryo viloyati Soliq boshqarmasida Guliston davlat universiteti hamda Sirdaryo arxitektura va qurilish texnikumi talabalari, shuningdek tadbirkorlar ishtirokida ochiq eshiklar kuni tashkil etildi. Tadbir 9-dekabr Xalqaro korrupsiyaga qarshi kurashish kuniga bag'ishlab o'tkazildi. Shu kuni tadbirkorlik subyektlari vakillari ishtirokida ham mazkur tadbir bo'lib o'tdi. Davlat soliq boshqarmasi rahbariyati talabalarga soliq tizimining tuzilishi, soliqlarning yig'ish mexanizmi, tadbirkorlik subyektlari bilan ishlash tartibi hamda elektron soliq xizmatlarining afzalliklari haqida batafsil ma'lumotlar berdi. Shuningdek, mehmonlar uchun boshqarma bo'ylab ekskursiya tashkil qilinib, soliq to'lovchilarga xizmat ko'rsatish, qo'shilgan qiymat solig'i, axborot texnologiyalari va boshqa bo'limlarning amaliy ish jarayonlari ko'rsatib berildi. Talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollariga soha mutaxassislaridan javob olish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Tadbir doirasida biz korrupsiyaga doir ham juda ham ko'plab ma'lumotlarga ega bo'ldik. Ya'ni shunday korrupsiya holatlari yuzaga kelganda biz qanday munosabatda bo'lishimiz kerakligi haqida ma'lumotlarga ega bo'ldik. Tadbirning asosiy qismi faollar zalida davom ettirilib, ma'ruzachilar korrupsiyaning jamiyat taraqqiyotiga yetkazadigan zararni, davlat boshqaruvida shaffoflik va hisobdorlikni ta'minlashning ahamiyatini, shuningdek soliq sohasida korrupsiyaning oldini olish bo'yicha amaliy choralarni tushuntirib berishdi. Tadbir doirasida soliq tizimida amaliyot o'tash, yosh kadrlar uchun yaratilgan karyera imkoniyatlari haqida ham ma'lumotlar berildi. Bu esa o'z kasbiy kelajagini soliq xizmati bilan bog'lashni istagan talabalar uchun muhim qo'llab-quvvatlov bo'ldi. Korrupsiyaga qarshi kurashishimiz borasida Konstitutsiyamizda belgilab qo'yilgan qonun chora-tadbirlari bo'yicha har bir ma'lumotlarga ega bo'ldik. Biz yoshlar jamoatchilik bilan birgalikda korrupsiyaga yo'l qo'ymaslik borasida keskin murosasiz bo'lishimizni angladik. Ayni shunday uchrashuvlar yoshlarning huquqiy savodxonligini oshirish, davlat idoralariga bo'lgan ishonchni mustahkamlash hamda ochiq va adolatli jamiyat rivojlanishiga xizmat qiladi.